Assalomu alaykum. Cho'lburs kompaniyasining obunachilari, ko'rishlari mumkin. Tarpiyada samovarimiz bitdi mana. 140 litrli kiraglariga doğru qo'yganmiz mana. Turishini ham ko'rib tursizlar. Gilyansiyadan zakaz bergan edi. Gilyansiy materialdan qilib berdik. Mana qopqoqlari bilan mana. Ochiladi. İçilerim turuş tagi katta bo'ladigan turbasi tevasi kichirga ketadi. Bunimizning litri 140 litr bo'ldi. Lisi 2lik. 2 stenali listan. Qalinligi 2 stenkali listan mana ko'rishlari mumkin. Tagi ham hamma joy turbalari ham 2 stenkali listan bo'ladi. Faqat shu qopqog'i yuqa bo'ladi. Bu qopqoq endi zashishda bo'lib tursa bo'ldi xolos. Shu mana shu holati 2.600.000 ga bitdi. Sirdaryo havasga chiqarib beramiz, xudo xolasa. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana shu nomerlar bizning nomerimiz bo'ladi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani. Jo'llar kichirog'idan ham kerak desalar, kichirog'idan ham qo'yib beramiz. Kattasini desalar, kattasidan ham mana qizig'i yo'q bizga. Barchalaringga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan moshni like ayamasdan kommentariyaga o'z fikr va izohlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz.